Uchinchi bo'lim. Agar sizda pul bo'lmasa, boshqalarning pulidan foydalaning. Biznes. Ha, u juda oddiy. Bu faqat boshqa kishilarning puli xolos, deb aytgan edi Aleksandr Dyuma o'zining pyesalaridan birida. Shunday ekan, bu haqiqatdan foydalaning. Katta boylik aynan shu yo'llar bilan orttiriladi. Benjamin Franklin, William Nickerson, Conrad Hilton, Henry Kaiser, Polkovnik Sanders va Ray Kroklarning bari aynan shunday qilishgan. Borduyi boy bo'lsangiz, ehtimol siz ham bu vositadan foydalangan bo'lishingiz mumkin. Agar kambag'al bo'lsangiz, hech qayerda yozilmagan qoidalarni ham o'qishni o'rganing. Kambag'almi, boymi, kimligingizdan qat'iy nazar, bizning davrimizda allaqachon bema'ni va bema'ni tushunchalarga aylangan narsalarni albatta o'zlashtirib oling. Boshqalarning pulidan foydalaning nomli rasmiy ravishda yozilmagan tamoyilga amal qilishning sharti quyidagicha. Ro'y-roslikni yuksak darajada axloqiy andazalariga mos ravishda ishlash kerak. Vijdonilik va ishonchni barcha ish bilan munosabatlarning o'zida har tomonlama namoyon etmoq lozim. Rostgo'ylikdan mahrum odam ishonchga sazovor bo'la olmaydi va u hech qachon kredit ola olmaydi. Va o'z-o'zini motivatsiya bilan ta'minlash formulasi boshqa kishilarning pulidan foydalaning shuni anglatadiki, daromad olish uchun pulga ega bo'lganlar bilan tuzilgan shartnomalarga ko'ra to'la-to'kis ravishda to'lash mazmuni anglashiladi. Boshqalarning pulidan kredit olish va undan foydalanish ham aslida aynan shu edi. Mamlakatda qoniqarli kredit tizimining yo'qligi butun millatni butunlay orqaga uloqtirib tashlashi mumkin. Mamlakatda amal qiladigan kredit tizimi katta taraqqiyotga va mamlakatni boylik jamg'arishiga olib keldi. Mamlakat uchun kredit xizmatining keng ravishda taraqqiy etishi xosdir. Shuning uchun odam korporatsiya yoki mamlakat kredit olish imkoniyatiga ega bo'lmasa, undan o'z faoliyati va taraqqiyot uchun kengaytirishda foydalanmasa, eng muhim muvaffaqiyat hamda uning qismlaridan mahrum bo'ladi. Donishmand va hamisha peshqadam bo'lgan Benjamin Franklin maslahatlariga quloq tutish kerak. Xo'sh keladigan maslahat. 1748-yilda Franklin tomonidan yozilgan yosh ishbilarmon maslahatlarida boshqalarning pulidan foydalanish to'g'risida shunday deyiladi. Esingizda bo'lsin. Pul mahsuldorlikka ega. Pul pulni chaqirishga qodir. Ikkilamchi hisoblanmish bu pullar ham pul yaratadi. Shu bilan birga Franklin yozgan edi. Esingizda bo'lsin. Har kuni 4 penslik mayda chaqani jamg'arib borsangiz, bir yilda 6 funtga ega bo'lasiz. Ana shu arzimas mablag'ni arzimas narsalarga sarflab yo'qotish mumkin. Ammo yaxshigina obro'-e'tiborga sazovor odam doimiy daromadga ega bo'lgan holda yuzlab funt ishlab oladi. Bizning kunlarimizga kelib, Franklinning mazkur ta'kidlari muayyan g'oyalar ramzi hisoblanadi. Uning maslahati qachonlardir yozilgan bo'lsa-da, hozirgacha qadrli bo'lib kelmoqda. Siz bir necha sentdan $500 mablag' to'plab, undan foydalanishingiz mumkin. Balki bu g'oyani yanada kengaytirib, $1,000,000 qo'lga kiritarsiz. Hamisha yaxshilikka xizmat qiladigan Conrad Hilton xuddi shu tarzda ish tutdi. Hilton mehmonxonalar korporatsiyasi $1,000,000lik kredit olib, katta aeroportlarda avtotransportlar yo'lovchilari uchun dang'illama otellar qurishga kirishdi. Bu kreditga korchalonlar doirasida o'zining halolligi bilan mashhur bo'lgan Hiltonning nomi asosiy timsol sifatida qo'shimcha ta'minot bo'lib xizmat qildi. Halollik bu yakkayu yagona holat bo'lib, uni almashtiradigan ekvivalent yo'q. U insonga boshqa xarakter belgilaridan ko'ra ko'proq sezilarli iz qoldiradi. Halollik yoki uning yo'qligi gapirayotgan kishining har bir so'zida, uning har bir ishida, qisman qiyofasida, yuzida shunday aks etadiki, hatto tasodifiy kuzatuvchi ham
tezda so'zlovchining samimiyligini payqaydi. Ikkinchi tomondan esa halollikdan mahrum odamni hatto ovozining tovlanishi, yuzidagi ifoda, suhbatni olib borish tartibidan ham bilish mumkin. Garchi mazkur bo'lim faqat boshqa kishilarning puliga tegishli bo'lsa-da, unda bu vositalarni amalga oshiruvchi imkoniyatlarning xarakterli chizgilariga ko'ra urg'u beriladi. Halollik va obro'-e'tibor, kredit va muvaffaqiyat biznesda bir-biriga juda ham bog'liqdir. Birinchi sifatga, ya'ni halollikka ega bo'lgan odam qolganlarini ham olish imkoniyatlariga ega bo'ladi. Boshqalarning puli yordamida sarmoya tiking. Obro'-e'tiborga sazovor yana bir kishi, William Nickerson ham pullar pul chaqiradi. Bu ikkilamchi pullar ham o'z navbatida yana pul chaqiradi deb anglagan edi. Jarayon shunday davom etaveradi. Nickerson bu haqda o'zining kitobida hikoya qiladi. Sarlavhada nima ish qilgani ko'rinib turibdi. Kitobda esa bu ishga qanday qilib erishilgani hikoya qilinadi. Nickerson kitobda bo'sh vaqtida qanday qilib pul ishlash, ko'chmas mulk sohasida operatsiyalar bilan shug'ullanish borasida so'z yuritadi. Shu bilan birga gapirilganlarning bari bizning boshqalarning pulidan foydalanish yordamida boylikka ega bo'lish va investitsiya qilish sohasidagi sa'y-harakatlarimizga taalluqlidir. Nickersonning kitobi men bo'sh vaqtimda 3000 dollarni qanday qilib 3 million dollarga aylantirdim deb nomlanadi. U shunday deb yozadi. Menga millionerni ko'rsat. Men ham darhol senga juda katta mablag'ga ega bo'lgan odamni ko'rsatib beraman. Bu tasdiqni isbotlash uchun u Henry Kaiser, Henry Ford, Walt Disney kabi badavlat odamlarni tilga oladi. Biz faqat Charlie Summonsni ko'rsatishimiz mumkin. U bankdan kredit olib, 10 yil davomida o'zining biznesini 40 million dollarlik aylanma mablag'ga qadar rivojlantirgan edi. Ammo dastavval Conrad Hilton, William Nickerson va Charlie Summons haqida so'z yuritaylik. Ular pulga muhtoj bo'lgan kishilarga qaytarib berish sharti bilan yordam qilgan edilar. Sizning bankeringiz, sizning do'stingiz. Banklar biznes uchun pul qarz berish tufayli mavjud bo'ladi. Ular halol odamlarga qanchalik ko'p pul taqdim etsa, shunchalik ko'p pul oladi. Savdo banklari asosan juda katta maqsadlar uchun kredit ajratadi. Shu bilan birga dabdaba uchun kerakli vositalarni sotib oluvchi kreditlar aslo rag'batlantirilmaydi. Sizning bankeringiz mutaxassis hisoblanadi. Eng muhimi, u sizning do'stingiz. U sizga yordam berishga urinadi. Boshqa odamlar qatori sizning muvaffaqiyat qozonishingizni istaydi. Agar banker o'z ishini juda yaxshi bilsa, u nima desa, aytganlariga quloq soling. Aynan boshqalarning pulidan foydalanish, muayyan muvaffaqiyatli reja, dunyoni tajriba asosida ijobiy idrok etishning dalillik va sog'lom fikrga asoslangan tamoyillaridan foydalanish, hammasi birgalikda amerikalik oddiygina Charlie Summons nomli bolani boy badavlat insonga aylantirdi. Ayrim texasliklarga o'xshab, Charlie asli Dallasdan bo'lib, u millioner bo'lib yetishdi. Aniqrog'i u boshqa ayrim texasliklar kabi multimillioner. Shunisi borki, Summons 19 yoshida tengdoshlari kabi hech vaqosi yo'q edi. U biroz ishlab, ozgina pul jamg'argandi. Charlie doimiy ravishda o'zining omonatlarini qo'yadigan o'sha bankning xizmatchilaridan biri bola bilan qiziqib qoldi. Banker darrov unda xarakter va qobiliyat borligini angladi. U pulning qiymatini juda yaxshi bilishini his etdi. Charlie biznes bilan shug'ullanib, paxta xarid qilish va sotish bilan ish yuritar ekan. Bank unga kredit berdi. Shunday qilib, Charlie Summons birinchi marta boshqa kishilarning pulidan foydalandi. Ana shunda o'zi uchun takror-takror tasdig'ini topgan haqiqatni angladi. Sizning bankeringiz
sizning do'stingiz. Taxminan shu voqeadan 1.5 yil o'tib, Charlie paxta sotish hamda ot va xachir savdosi bilan shug'ullanuvchi dallolga aylandi. Shu vaqtdan boshlab u inson mijozi to'g'risida juda ko'p narsalarni bilib oldi. Charlie Simmonsda sog'lom falsafa rivoj topdi. Charlie bu falsafani hali o'smirlik chog'idayoq puxta o'zlashtirgan va uni doimo qo'llab-quvvatlar edi. U buni bizning kunlarimizda ham qo'llab-quvvatlashda davom etmoqda. Falsafaning bu turini sog'lom fikr deb atash mumkin. O'smir bir necha yil ot va xachir savdosi bilan mashg'ul ekan, uning oldiga ikki kishi kelib, birga ishlash istaklarini bildirishdi. Bu ikki inson sug'urta hujjatlarini sotish sohasida muvaffaqiyat qozongan mutaxassislar bo'lib, obro'-e'tiborga ega edilar. Ular o'z mag'lubiyatlaridan yetarli darajada saboq chiqarib olganlari tufayli Charliga murojaat qilishdi. Bu shunday ro'y bergan edi. Ma'lum bo'lishicha, bu ikkisi sug'urta hujjatini ko'p yillar davomida muvaffaqiyat bilan sotib, o'zlarining shaxsiy kompaniyalarini yaratishga ahd qilishgan. Ular malakali sug'urta agenti bo'lsalarda, biznesdagi rasmiyatchilik uni boshqarish bo'yicha yetarli ta'sirotga ega emasdilar. Natijada kompaniya yirik kamomatga uchrab, kasod bo'ldi. Savdo agentlari orasida ba'zan shunday qarashlar borki, ular biznesda moliyaviy muvaffaqiyat faqat savdoga asoslanadi deb aytishadi. Aslida bu holat to'g'ri emas. Noto'g'ri boshqarish, rasmiyatchilik tufayli puldan juda tez mahrum bo'lish mumkin. Muammo shunda ediki, bu ikki ishbilarmondan birortasi ham yaxshi ma'muriyatchi emas edi. Shu bilan birga shafqatsiz saboq juda ko'p narsani o'rgatdi. Charlie huzuriga kelgan kuni agentlardan biri mag'lubiyat tafsilotini bayon etib, shunday deb yozgan edi. Kompaniyamiz kasodga uchragach, kamomadimizni ilgari sotgan sug'urta polisidan olgan vositachilik to'lovlari hisobidan to'lashga muvaffaq bo'ldik. Biz yaxshi savdo agentlari ekanligimizni bilar edik. Yaxshisi o'z ishimiz savdo bilan shug'ullanishimiz kerakligini angladik. So'ng u biroz ikkilanib, yosh yigitga ko'z tashladi-yu davom etdi. Charlie, siz oyog'ingizda mahkam turibsiz. Otlar bilan bog'liq masalalarni juda yaxshi tushunasiz. Bizga juda ham kerakli odamsiz. Biz siz bilan birgalikda muvaffaqiyatga erishamiz. Shunday bo'ldi ham, rejalashtirish va boshqalarning pulidan foydalanish hisobiga 40 million dollarni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'lindi. Ma'lum vaqtdan so'ng Charlie Simmons kompaniyaning barcha aksiyalarini sotib oldi. Uni ana shu odamlar bilan birgalikda tashkil etgan edi. U pulga egalik qilishga qanday muyassar bo'ldi. Simmons boshqa kishilarning puliga o'zining shaxsiy jamg'armalarini qo'shdi. Ularga zarur bo'lib turgan katta miqdordagi mablag' qanday topildi deysizmi? Charlie ularni bankdan oldi. U yoshligida banker uning do'sti ekanligini anglagani esingizda bo'lsa kerak. Simmonsning kompaniyasi savdodan tushgan vositachilik to'lovlari hisobidan deyarli 400 ming dollar oldi. Nihoyat u ko'p yillar davomida izlagan o'sha muvaffaqiyat formulasini kengaytirib topishga muyassar bo'ldi. Endi Simmons sakrashga tappa tayyor edi. Aynan ana o'sha formula, boshqa kishilarning pulidan foydalanish, vositachilik to'lovlari hisobidan bor yo'g'i bir yil evaziga 40 million dollar olishlariga sababchi bo'ldi. Simmons Chicago'dagi bitta sug'urta kompaniyasi sug'urta savdosi rejasini hayotga o'zib ketish deb nomlangan hisoblar tufayli muvaffaqiyatli ravishda tatbiq etganini o'rganib chiqdi va ko'rdi. O'sha vaqtlardan hozirgacha o'tgan bir necha yillardan buyon menejerlar yangi biznes rivojini qo'llab-quvvatlash uchun o'zib ketishlar tizimidan unumli foydalanmoqdalar. Yetarli darajadagi muvaffaqiyatli o'zib ketuvchi savdo tufayli ba'zan juda katta daromadni qo'lga kiritish mumkin. Leadslar, ya'ni o'zib ketishlar deb mol sotib olishga qiziquvchi shaxslarning talablariga aytiladi. Odatda bu reklama kampaniyasi o'tkazilishi natijasida ro'y beradi. Siz ko'pgina savdo agentlari
mollarini o'zlari bilmaydigan yoki shaxsiy aloqada bo'lmagan kishilarga sotishga jur'at qila olmasliklarini bilsangiz kerak. Ana shu qo'rqish tufayli juda ko'p vaqt behuda ketadi. Vaholanki bu vaqtni mahsulot sotish uchun sarflash mumkin edi. Ayrim kompaniyalar o'z siyosatini butunlay erta bo'ladigan savdoga qurishadi. Bunday savdoni o'tkazish uchun esa reklama zarur. Shu bilan birga reklama pulli hisoblanadi. Charlie Sammons pul uchun qayerga murojaat qilishni bilar. Unda moliyaviy xarajatlarni talab etuvchi ma'qul g'oya mavjud edi. Bu Respublika Milliy Dallas banki edi. Ushbu bank Texasda yaxshi ma'lum bo'lib, qurilish sohasida o'zining yetarli hissasini qo'shgandi. Dallas banki Charlie Sammons kabi biznes rejalarini hamda ishning ko'zini biladiganlar uchun kredit berish ishida katta tajribaga ega edi. Garchi ayrim bankirlar o'z mijozlariga biznes yuritishni o'rgatish bo'yicha vaqt sarflashni xohlamagan bo'lishsa, Respublika bankida Oran Kayt kabi xodimlar to'g'risida bunday deyish mumkin emas. Charlie ularga o'z rejasini tushuntirib berdi. Natijada u cheklanmagan miqdordagi kreditdan foydalanib, Leadslar tizimi tashkiloti yordamida o'zining sug'urta biznesini tashkil etishga muvaffaq bo'ldi. Amerika kredit tizimining mavjudligi tufayli Charlie Sammons Reserve Life Insurance sug'urta kompaniyasini yaratdi. Va aynan ana shu tizim tufayli unga juda qisqa muddat 10 yil mobaynida vositachilik hajmini $400,000 40 million dollargacha yetkazish nasib etdi. Shu bilan birga boshqa kishilarning pulidan foydalanish sarmoyalarida Sammons investitsiyani tashkil etish, mehmonxonalar, zavod va hokazo korxonalarning nazorat paketlariga egalik qilishga muvaffaq bo'ldi. Ammo boshqalarning pulidan foydalanish uchun Texasga jo'nab ketishning zarurati yo'q albatta. Clement Stone narxi 1 million 600 ming dollar aktivda turgan sug'urta kompaniyasini sotib oldi. U xaridorning pulidan foydalandi. Buning uchun Baltimorega qarab yo'l oldi. Clement Stone qanday qilib 1 million 600 ming dollarlik kompaniyani xaridorning pulidan foydalanib sotib oldi? Bu oldi-sotdini Clement Stone shunday bayon etgan. Yil oxiri edi. Men byudjet va vaqtni rejalashtirish ustida fikr yuritib, tahlil o'tkazdim. Kelgusi yildagi asosiy maqsadim sug'urta kompaniyasini o'zimga xususiylashtirib olishdan iborat degan qarorga keldim. Bunda bir necha shtatlarda ish bo'yicha litsenziyaga ega edim. Bu qarorni bajarish uchun men o'zimga oxirgi muddat deb kelgusi yilning 31-dekabrini belgiladim. Shunday qilib, men maqsadni amalga oshirish muddatini o'zim xohlagandek belgiladim. Xohishimni ham yaxshi anglar edim. Aslida bu unchalik ahamiyatli ham emas, chunki men o'zimning qarorim amalga oshishiga to'la-to'kis ishonar edim. Shuning uchun talablarimni qondiradigan kompaniyani izlashim zarur degan o'yga bordim. Bu kompaniya baxtsiz hodisalar va kasalliklarni sug'urta qilishga ruxsat berishi, Amerikaning barcha shtatlarida ishlashi uchun litsenziyaga ega bo'lishi kerak edi. Mening biznes qurilmam bilan shug'ullanishga zarurat yuzaga kelmasligi, faqat mablag' o'ziga xos dvigatel zarur edi. Tabiiyki, mablag'ni qayerdan olish kerak degan muammo hali hal etilmagan. U mening qarshimda anchagina aniq va bevosita ko'ndalang turganidan keyin men bu muammo bilan shug'ullanadigan bo'ldim. Keyin esa men yordam va rahnamolik uchun Yaratganga murojaat qildim. Muammolarni tahlil eta turib, ular bilan to'qnash kelib, shunday ish qilishim kerakki, dunyo mening nima xohlaganligimni bilsin. Va ana shunda dunyo menga yordam berishini tushunib oldim. Bu Napoleon Hillning O'yla va boy bo'l kitobida bayon etilgan tamoyillarni aslo inkor qilmaydi. U shuni tasdiqlab aytgan ediki, o'z maqsadlarini barchadan maxfiy tutish kerak. Miya markazi a'zolari bundan mustasno albatta. Ana shundan keyin men sotib olishni istagan o'sha kompaniyani izlab topishga muvaffaq bo'ldim. Men albatta ushbu tamoyilga amal qilib, oshkor qilib bo'lmaydigan muzokaralar o'tkazdim. Toki bitim amalga oshmaguncha uni butun dunyodan sir tutdim.
Shunday qilib men nima xohlayotganligimni barchaga oshkor etdim. Kerakli axborotni bera oladigan sohamizdagi kishi bilan uchrashib qolsam, uni nima axtarayotganligini gapirib beraman. Access Insurance kompaniyasidagi Joe Tipson ana shunday odam edi. U bilan tasodifan uchrashib qoldim. O'sha yangi yilni men g'ayrat-shijoat bilan boshlagan, shu bilan birga diqqatga sazovor maqsad va uni amalga oshirish ishtiyoqida edim. Ammo bir oy o'tdi, 2 oy o'tdi, oradan 6 oy o'tdi, keyin 10 oy o'tdi. Garchi men juda ko'plab imkoniyatlarni tahlil qilgan bo'lsam-da, ulardan birortasi ham ikki asosiy talabimni qondira olmasdi. Mana bir kuni oktyabrda, shanba kuni men yozuv stolimda qog'ozlar ustida joriy yilga mo'ljallangan ishlarning muddatini tahlil qilish va rejalashtirish bilan shug'ullanib o'tirardim. Maqsadlarim amalga oshgan, faqat bittasi, ammo eng asosiysi qolgan edi. Bor yo'g'i 6 oy vaqt qoldi, dedim o'zimga o'zim. Maqsadga muvaffaqiyatli erishish yo'li bo'lishi kerak. Men buni bilaman. Shuning uchun uni albatta topaman. Ammo mening kallamga maqsadim amalga oshmay qoladi-ku, yoki uni oz muddat ichida amalga oshirib bo'lmaydi-ku, degan fikr hech qachon kelmagan edi. Yana yaratganga yordam va rahnamolik bergin deb iltijo qildim. Oradan 2 soat o'tgach kutilmagan voqea sodir bo'ldi. Men yana yozuv stolimda o'tirar, bu safar matn aytib turish bilan mashg'ul edim. Telefon jiringladi. Go'shakni oldim va "Salom, Klim, bu Joe Tipson" degan ovozni eshitdim. O'rtamizda qisqagina suhbat bo'lib o'tdi. Joe zudlik bilan menga izoh berdi. "Senga buni eshitish qiziqarli bo'lsa kerak deb o'ylayman. Baltimordagi kredit beruvchi kompaniya Pensilvaniyadagi sug'urta kompaniyasini tugatishga kirishyapti, chunki u juda katta kamomatga yo'l qo'ygan. Pensilvaniya sug'urta kompaniyasi Commercial Credit kompaniyasiga egalik qilishni bilasan. Yaqinda payshanba kuni Baltimorda direktorlar kengashi bo'lib o'tadi. Pensilvaniya sug'urta kompaniyasining barcha biznesi boshqa sug'urta kompaniyasiga o'tkaziladi. Unga Commercial Credit egalik qiladi. Bu kompaniya prezidenti, bu kompaniyaning prezidentini S. Varhaim deb atashadi. Men Joe Tipsonga qizg'in minnatdorchilik bildirdim va unga ikkita savol berdim-u, go'shakni osib qo'ydim. Bir necha daqiqadan keyin menda bir fikr tug'ildi. Commercial Credit yordamida maqsadni tezroq va oddiy yo'l bilan amalga oshirib bo'lmasmikan? Ana shunda kompaniya direktorlar kengashining a'zolarini ishontirish qiyin kechmasdi. Men janob Varhaim bilan tanish emasdim. Shuning uchun unga qo'ng'iroq qilishga ikkilandim. Arzidimi bu ishim, yo'qmi? Ammo shuni yaxshi anglardimki, hozir zudlik bilan ish ko'rish zarur. Shu bilan birga o'z-o'zini dalillar bilan asoslash, ya'ni motivatsiyaning ikki formulasi meni harakatga undardi. Qachonki harakat qilib uringanda hech narsa yo'qotilmasa, muvaffaqiyat holatida barcha narsani qamrab olish kerak. O'zinikini egallash uchun albatta harakat qilib ko'rmoq lozim. Buni hozir bajar. Men tezda go'shakni olib, Baltimordagi Varhaim bilan gaplashish uchun telefon suhbatiga buyurtma berdim. Janob Varhaim deya tovushimga kulgi yo'g'irib suhbatimni boshladim. Menda siz uchun ajoyib yangiliklar bor. Shundan so'ng o'zimni tanishtirib, Pensilvaniya sug'urta kompaniyasiga doir kutilayotgan xatti-harakatlarni bilaman deya izoh berdim. Men ularning maqsadini nihoyatda tez va oddiy yo'l bilan amalga oshirishga ko'maklashaman deb aytdim. So'ng janob Varhaim va uning yordamchilari bilan boshqa kuni soat 14:00 da Baltimorda uchrashishga kelishib oldim. Belgilangan kuni advokatim Russell Arrington bilan birgalikda janob Varhaim va uning yordamchilari bilan uchrashdim. Pensilvaniya sug'urta kompaniyasi mening talablarimni qondirdi. Unga 35 ta shtatda harakat qilishga ruxsat berildi. O'sha paytda u hech qanday sug'urta majburiyatlariga ega emas edi. Shuncha majburiyat boshqa sug'urta kompaniyalariga olib berildi. Natijada Commercial Credit tezlikda o'z maqsadiga erishdi. Ular ruxsat berishgani uchun mendan 25 ming dollar olishdi. Shunday qilib, kompaniya joriy aktivlarda beriladigan qimmatbaho qog'ozlar
va naqd shaklda 1 million 600 ming dollarga ega bo'ldi. Mening 1 million 600 ming dollarni topishim qanday ro'y berdi? Men boshqalarning pulidan foydalandim. Bu quyidagicha sodir bo'ldi. 1 million 600 ming dollarning aktivdagi hisobi qanday bo'ladi? Deb so'radi janob Varxaym. Tijoriy kredit kompaniyasi biznesni kreditlash bilan band. Men sizdan 1 million 600 ming dollarni qarzga olaman. Biz hammamiz kulib yubordik. Men so'zimni davom ettirdim. Siz juda ko'p miqdorni olishingiz mumkin va hech narsa yo'qotmaysiz. Mendagi zayom hammani ta'minlaydi. Shularning ichida men sotib oladigan 1 million 600 ming dollar ham bor. Ammo kompaniya oladigan shundan yaxshi garov bormikan? Ya'ni uni menga sotyapsiz. Siz suda uchun foiz ham olasiz. Va eng muhimi shundaki, xuddi shunday yo'l bilan o'z muammongizni juda tez va qulay hal etasiz. Gapimni tugatganimdan keyin Varxaym bitta eng muhim savolni berdi. Siz sudani qachon to'lamoqchi bo'lyapsiz? Men bu savolga ham tayyor edim. Barcha sudalarni 60 kun ichida to'layman. Men Pensilvaniya sug'urta kompaniyasining litsenziyasiga ega bo'lgan 36 shtatda baxtsiz hodisa va salomatlikni sug'urta qilish bo'yicha ish olib borishim kerak edi. Buning uchun esa eng kamida 1,5 million dollar talab qilinardi. Agar kompaniya butunlay menga qarashli bo'lsa, bari kompaniyaning menga zarur bo'lgan sarmoyasini 1 million 600 mingdan 500 ming dollarga kamaytirishim kerak. Ana shundan keyin men uni to'lay olishim mumkin. Biz bilamizki, ishbilarmon har qanday bitim uchun soliq muammolariga to'qnash keladi. Bu daromad va chiqimga bog'liq. Ammo bu bitimga hech qanday soliq to'lovi talab etilmaydi. Chunki Pensilvaniya sug'urta kompaniyasida daromadning o'zi yo'q. Shuning uchun men oladigan pulim, agar kompaniya kapitalini kamaytirsam, daromad hisoblanmaydi. Menga yana savol berishdi. Siz qolgan 1,5 million dollarni qachon to'lashni rejalashtiryapsiz? Bari juda oson dedim. Pensilvaniya sug'urta kompaniyasi aktivi naqd. Hukumat zayom obligatsiyalari va yuqori likvidli qimmatli qog'ozlardan iborat. Men bankdan 1,5 million dollar olishim mumkin. Ular bilan birga ishlayman. O'zimning Pensilvaniya sug'urta kompaniyasidagi huquqimni ishga solib va boshqa aktivlarni qarzni qaytarish uchun qo'shimcha ta'minot sifatida ko'rsataman. Biz janob Arrington bilan kechki soat 5 da Commercial Credit kompaniyasi ofisini tark etganimizda bitim allaqachon tuzilgan edi. Bu voqea shuning uchun batafsil izohlandiki, qo'yiladigan har bir qadamni o'z maqsadini amalga oshirish, boshqalarning pulidan foydalanishni ko'rgazmali tarzda misollar bilan tushuntirishdan iborat edi. Birinchi bo'limdagi boylikka eng yaqin yo'l bormi sarlohasiga e'tibor berib, siz ko'rdingizki, bu yerda amalga oshirilgan tamoyillar u yerda tilga olingan edi. Mazkur voqea, garchi boshqalarning pullari insonga yordam berishga qodir bo'lsa-da, ba'zan kredit zarar ham keltirishi mumkinligini ko'rsatib beradi. E'tibor bering, kredit zarar keltirishi ham mumkin. Hozirga qadar kreditdan foydalanish afzalliklari, pulni topish uchun qarz olish amaliyotidan foydalanish to'g'risida fikr yuritdik. Shu bilan birga, nimaiki yaxshi bo'lsa, u salbiy ruhiy dastur tufayli insonga zarar yetkazishi ham mumkin. Ana shu jihatdan kredit ham bundan mustasno emas. Kredit shu paytgacha halol bo'lgan odamni yolg'onchi bo'lishga undaydi. Kreditdan noto'g'ri maqsadlarda foydalanish, bezovtalik, ruhiy zo'riqish, asabiylik, baxtsizlik va vijdonsizlikning bosh manbalaridan biridir. Biz hozir kreditorlarga ixtiyoriy qarz berish to'g'risida gapiryapmiz. Kredit halol, to'g'riligiga ishonch hosil qilingan odamga beriladi. Kimki ishonchni oqlamasa, u to'g'ri odam emas, vijdonsizdir. Gap pul oluvchi yoki mol xarid qiluvchi shaxs to'g'risida borar ekan, xuddi shunday to'g'ri, vijdonli odam ham agar kreditni yoki molni to'lashga kelganda shartnoma miqdorini bajarishga beparvolik qilsa, vijdonsizga aylanib qoladi.
Garchi to'lay olmaslik sabablari kelishilgan muddatlarda bo'lsa bo'lmasa sharoitga bog'liq bo'lsa ham shunday. Bu odam tumorining ijobiy tomoni ta'sirida bo'lsa-da, haqiqatning ko'ziga tik qarashga jur'at topa oladi va o'z kreditorlarini mumkin qadar oldinroq xabar qiladi. Sharoit kelishilgan muddatda to'lash imkoniyatini bermasa, u shunga majbur bo'ladi. Ana shunda kreditor bilan ikki tomonni qanoatlantiruvchi kelishuv tuziladi. Va eng muhimi shuki, u majburiyatlari oxiriga qadar to'languncha o'ziga zarar keltirib sotish bilan mashg'ul bo'ladi. Vijdonli kishi sog'lom fikrsiz kredit bilan shug'ullanishda davom etadi yoki kreditga to'xtovsiz sotaveradi. Ana shunda o'z qarz beruvchilarga to'lashning usulini ko'rmay, salbiy dunyoni idrok etish unga shunchalik ta'sir etib, natijada u vijdonsizga aylanishi mumkin. U pullarni qarzini to'lamasa, turmaga tashlamasliklarini tushunadi. Garchi bu odam hech qanday jazoga mubtalo bo'lmasligini bilsa hamki, haqiqatda vahima, qo'rquv va hayajonlanish haqiqiy jazoday namoyon bo'ladi. U o'z tumoridagi ijobiy tomon ta'siriga tushguncha vijdonsiz bo'lib qolaveradi. Bu holat shunchalik kuchliki, u o'z majburiyatlarini ado etishga majbur etadi. Diqqat, ehtiyot bo'ling. Boshqa kishining pullari va bosqichlari. 1928-yilda hali juda yosh sug'urta agenti bo'lib ishlayotgan Clement Stone Chicago'dagi Trust kompaniyasi xizmatchisi huzuriga tashrif buyuradi. Banker bu paytda mijoz yoki do'sti bilan gaplashayotgan edi. Yosh agent banker gapini tugatguncha kutib turdi. U shunday dedi: "Bunday holat bozorda to'xtovsiz davom etishi mumkin emas. Men o'z aksiyalarimni sotaman." Kelgusi yili birja halokati ro'y berganida, hatto mamlakatning eng oldini ko'ra oladigan zirak kishilari ham o'z boyliklaridan mahrum bo'ldilar. Buning sababi shuki, ular iqtisodiy rivojlanishning bosqichli, ya'ni davriyligi to'g'risida tasavvurga ega emas edilar. Tasavvurlari bo'lganida ham o'sha bankerdan farq qilgan holda hech qanday munosabat bildirmadilar. Tadbirkorlik bilan aloqador 10 minglab odam, shu jumladan fermerlar ham boyliklaridan mahrum bo'lishdi. Vaholanki, ular vijdonli, ishonchga sazovor kishilar edi. Ularning boyligi boshqalarning pulidan foydalanish tufayli to'plangan edi. Resurslar bilan ta'minlash oshib borgani sari, ular yanada ko'proq pul, yer va boshqa aktivlarni qamrab olishga harakat qila boshladilar. Qimmatli qog'ozlarning bozor bahosi tushib ketgach, ularning to'lashga qurbi yetmay qoldi. Banklar esa kredit bo'yicha to'lovlarni talab qilardi. Iqtisodiy o'sish va pasayish davri doimiy ravishda takrorlanadi. 1970-yilning birinchi yarmida minglab vijdonli va ehtiyotkor odamlar yana o'z boyliklaridan mahrum bo'lishdi. Chunki ular o'zlarining qimmatbaho qog'ozlarining bir qismini sotib, kreditni o'z vaqtida to'lay olmadilar. Agar siz boshqalarning pulidan foydalansangiz, sizga kredit bergan korxonalar va xususiy shaxslarga qanday qilib to'lashni ham balki hisob-kitob qilib chiqarsiz. Eng muhim qo'shimcha, agar siz boyligingizning bir qismidan yoki hammasidan mahrum bo'lsangiz, esingizda bo'lsin, bosqichlar, davriylik takrorlanadi. Hozirgi boylarning juda ko'pchiligi ilgari o'z boyliklaridan mahrum bo'lishgan. Ammo ular dunyoni tajriba asosida idrok etish asosida xatolaridan saboq chiqarib olishdi va keyinchalik yanada ko'proq boylik to'plashga, unga egalik qilishga erishdilar. Agar siz iqtisodiy rivojlanishning davriyligi bilan yaqindan tanishmoqchi bo'lsangiz, Edward Davy va Ogamondining Davriylik iqtisodiy rivojlanishning mo'jizakor kuchi nomli kitobiga murojaat qiling. Bu kitob sizga favqulodda katta foyda keltirishi mumkin. Biznesda muvaffaqiyatni tashkil etuvchi va haqiqatdan ham kerakli, uncha katta bo'lmagan tushunchalar bor. Agar siz ularni axtarib topmasangiz, muvaffaqiyatsizlikka duch kelishingiz turgan gap. Boshqalarning pulidan foydalanish hamisha shunday vositaki, uning yordamida vijdonli kishilar bo'lajak kambag'allar bo'lib, keyinchalik boy badavlatga aylanib ketishgan.
Pul yoki kredit esa biznesda muvaffaqiyatga eltuvchi omillar kombinatsiyasida eng muhim tarkibiy qism hisoblanadi. Kombinatsiyada raqamning yetishmasligi. Yillik ish haqi 35 ming dollardan oshgan yosh tijorat direktori shunday deb yozgan edi. Men ba'zan qandaydir tuyg'uni his etaman. Bu tuyg'uni ehtimol butun boylikni, dunyoning baxt-saodati va muvaffaqiyatini po'lat sandiqqa berkitgan odam ana shu sandiqqa yaqin kelganida his etsa kerak. Bunday odamga kombinatsiyaning barcha raqamlari ayon. U faqat bitta raqamdan tashqari seyfni ocha olishi mumkin. Faqat bitta raqam. Agar shu raqamni bilganida bu eshikchani bemalol ocha olardi. Boylik va kambag'allik o'rtasidagi tafovut shunchaki formulada, keyingisida, ya'ni kambag'allikda faqat bitta raqam yetishmaydi. Aynan ana shu tushib qolgan yetishmaydigan raqam shunday farqni keltirib chiqaradi. Mazkur holat ilgari ishlab chiqarish bilan mashg'ul bo'lib, keyin kosmetika mahsulotlari savdosi bilan shug'ullanib, katta muvaffaqiyatga erishgan kishi misolida yorqin manzara kasb etishi mumkin. Leonard Lavin eng oxiridan boshlab asta-sekin ko'tarilgan har qanday kishi kabi o'zining shaxsiy biznesida bir olam muammolarga duch keldi. Shuning uchun u o'qish, o'rganish, reja tuzishni o'rganib, qunt bilan ishlay boshladi. Bular barcha muammolarni hal etishdan oldin ro'y berdi albatta. U xotini Bernis bilan birga ideal, ya'ni havas qilarli darajadagi miya markazini tashkil etdi. Ular ideal uyg'unlikda ishladilar. Leonard va Bernis qandaydir kosmetik ashyoni ishlab chiqarish bilan mashg'ul bo'lishdi. Keyinchalik esa bu mahsulotning boshqa kompaniya uchun distributor sifatida harakat qila boshladilar. Ammo ularda aylanma mablag' yo'q edi. Shu sababli barcha ishlarni mustaqil ravishda bajarishga to'g'ri keldi. Biznes o'sa borgan sari Bernis ma'muriy boshqaruvchidan farq qilgan holda ofisni boshqarish va xarid bilan shug'ullanuvchi ekspert bo'lib qoldi. Leonard esa samarali tijorat direktori va ishlab chiqarish bo'limi boshlig'iga aylandi. Biznes yetarli darajada o'sganidan so'ng, ularning sog'lom fikrga ega advokat olishga aqli yetdi. U turli operatsiyalarni bajarishni biladigan kishilar sirasidan bo'lishi kerak edi. Shu bilan birga ular foydasiga hisob-kitob ishlari va soliq bo'yicha ekspert xizmatidan foydalanish ham kirardi. Boylik to'plashning usullaridan biri bitta aniq mahsulot ishlab chiqarish va uni sotish yoki xizmat ko'rsatish bilan shug'ullanishdan iborat bo'lib, unga nisbatan talab barqaror bo'lmog'i kerak edi. Leonard va Bernis unisini ham, bunisini ham bajardilar va har bir erkin dollar biznesga qaytib keldi. Zarurat ularni o'ylash, tahlil qilish, rejalashtirish, har bir ish soatidan yuqori natija olib, kamomadni bartaraf etishga undadi. Savdo oyma-oy oshib bordi. Leonard qunt bilan oldingi savdo rekordidan o'tib ketish uchun har qanday imkoniyatlarni qidirdi. U o'z sohasida ishni yaxshi biluvchi kishi sifatida dong qozondi. Ko'pchilik nazarida Leonard har qanday ortiqcha milni bosib o'tuvchi inson sifatida tanilib qoldi. Ortiqcha milni, ya'ni kilometrni bosib o'tish ikki lavhada uning butun martabasi yaxshi tomonga o'zgarishiga sabab bo'ldi. Lavhalardan birida banker uni bankning uch mijozi bilan tanishtirdi. Ular boshqa kosmetik kompaniya sarmoyasi bilan shug'ullanardilar. Bu insonlarga sog'lom fikrga ega ekspertning maslahati suv bilan havoday zarur edi. Leonard ularga yordam berish uchun vaqt topdi. Leonard shuning uchun ortiqcha masofani bosib o'tdiki, keyin u Los-Anjelesdagi dorixonalardan birining xaridoriga sidqi dildan xizmat qildi. Xaridor o'sha kuni minnatdorchilik ramzi sifatida Leonardga axborot berib aytishicha, xaridor o'sha kuni minnatdorchilik ramzi sifatida Leonardga soch turmagi uchun yuqori sifatli vosita ishlab chiqaruvchi firma sotuvga qo'yilishi mumkinligini aytdi. Leonard bu xabarga qiziqib qoldi, chunki o'sha kompaniya 15 yillik ish tajribasiga ega edi. U kosmetika sohasidagi ishidan yaxshi bilishicha,
bosqichlarni, yo'nalishlarni o'rganish, mazkur kompaniyaga taalluqli barcha narsalar yangi hayot, yangi uy-joy, yangi aktivlik olib kelishdan iborat edi. Leonard o'z-o'zini dalillar bilan asoslash ta'siri ostida harakat qildi. Buni hozir bajar. Sal bo'lmasa o'sha oqshom mazkur kompaniya egalari bilan uchrashuv o'tkazilardi. Xuddi shunday bitim ro'y berganida sotuvchi ham, xaridor ham bir-birini bilishmasa, kelishuvga muvaffaq bo'lguncha bitim tuzish tartibi ba'zan oylarga cho'zilishi mumkin. Xaridor va sotuvchining yoqimli mijozi hamda sog'lom fikri keraksiz g'oyalarni ko'pincha chekkaga suradi. Va yoqimli mijoz hamda sog'lom fikrga egaligi tufayli Leonardga egasi kompaniyani o'sha oqshomdayoq 400 ming dollarga sotishga rozi bo'ldi. Ha, Leonardni juda ham omadli deb aytish mumkin. Ammo shunisi ham borki, u har bir iqtisod qilingan dollarni yana biznesga qo'shaverdi. Leonard 400 ming dollarni qayerdan topdi dersiz? U o'z mehmonxonasining shinamxonasida o'tirib, shuni tushundiki, unda kerakli kombinatsiyalardagi barcha raqamlar yetarli. Faqat bitta narsa, ya'ni pul yetishmaydi xolos. Kelgusi tongda uyg'onib, Leonard o'zida ruhiy g'ayrat oqayotganligini his etdi. Tezda o'zining buni hozir bajar starterini ishga soldi. Shaharlar aro telefon orqali banker tanishtirgan odamlardan biriga qo'ng'iroq qildi. Balki ular kerakli maslahat berishar. Axir moliyaviy ishni yaxshi bilishadi-da. Axir ular boshqa kosmetika kompaniyasiga investitsiya qilindi. Ehtimol uning ham kompaniyasini investitsiya etishlari mumkin. Xuddi shunday bo'ldi ham. Bu odamlar investitsiya qilish bo'yicha juda katta tajribaga ega bo'lganliklari bois investitsiya formulasidan samarali foydalanar edilar. Leonard quyidagilarga muvofiq bunga rozi bo'lishi kerak edi. O'zining barcha operatsiyalarini birlashtirishi, barcha harakatini bitta korporatsiyaga bag'ishlashi, 5 yillik muddat ichida kreditni choraklarga bo'lib to'lashi, foizlarni kreditga muvofiq to'lashi va korporatsiyaning 25% aksiyasini tavakkal qilingan sarmoya uchun qoplama sifatida berishi. Leonard rozi bo'ldi. U boshqalarning pulidan foydalanishning qadrini angladi. Axir bu 3 kishi ham shundan foydalangan edilar. Ular 400 ming dollarni o'z banklariga olishdi. Shunday qilib, endi tushib qolgan raqam Leonard va Bernisning qo'liga o'tib qoldi. Ular ko'p sabr-qanoat va qunt bilan ter to'kdilar. Biznesga o'z qalblarini omuxta qildilar va oxir-oqibatda ularga muvaffaqiyat yor bo'ldi. Ko'p o'tmay, Wo5 kompaniyasi mahsuloti butun Qo'shma Shtatlarda va chet ellarda dovruq qozondi. Dekabr kosmetika ishlab chiqaruvchilar uchun yilning eng faol bo'lmagan oyi hisoblanardi. Oradan 1.5 yil o'tib, Leonard va Bernes kompaniya rahbarligini o'z zimmalariga olganlaridan keyin Wo5 va boshqa mahsulotlari ularni ishlab chiqarish huquqini Rinse Away'ni qo'lga kiritgan edilar. Ularning fabrikasi ishlab chiqargan mahsulotlar 870 ming dollardan ziyod qiymatga ega edi. Aynan Wo5 va Rinse Away birgalikda fabrikada ishlab chiqarilib, bu oldingi rahbarlik paytida shuncha yillar davomida ishlab chiqarilgandi. Bernes va Leonard baribir o'sha kompaniyadagi tushib qolgan raqamni topishga muvaffaq bo'lishdi. Natijada ularning qo'lida boylikni qo'lga kiritish uchun zarur bo'lgan kombinatsiya jo bo'ldi. Oradan 3 yil o'tgach, Wo5 ni qo'lga kiritish huquqiga ega bo'lganlaridan so'ng, ularning kompaniyadagi hissasi million dollardan ziyod deb baholandi. Shunday qilib, Leonard Lovenning muvaffaqiyat kombinatsiyasidagi raqamlar quyidagicha ro'y berdi. 1. Mahsulot yoki xizmat turi unga talab turg'unlik kasb etadi. 2. Qandaydir eksklyuziv mahsulot yoki sifat belgisi yordamida pul ishlamoqchi bo'lgan kompaniyaning ishlab chiqarishi muayyan darajada va turg'un bo'lmog'i kerak. 3. Ishlab chiqarish bo'limida tajribali rahbar faoliyat ko'rsatib, u ishlab chiqarishning samarali tarzda tashkil etishda
layoqatli bo'lmog'i lozim. 4. Samarali ishlovchi tajribali savdo direktorining mavjudligi, u sotuvchining darajasini doimiy ravishda oshirib borishi va shu bilan birga vaqtda sotuvni yanada samarali usullarini izlab topmog'i kerak. 5. Tajriba asosida dunyoni idrok etish bilan qurollangan ma'murning mavjudligi. 6. Malakali hisobchining mavjudligi. U hisob-kitobni to'g'ri yuritishning ahamiyatini va soliq qonunchiligini yaxshi bilmog'i zarur. 8. Yetarli aylanma sarmoya yoki kredit biznesni kerakli paytda kengaytirishga imkon beradi. Siz ham mazkur bo'limda bayon etilgan tamoyillaringizni o'zlashtirishni hal etsangiz, shu bilan birga ikkinchi bo'limda Leonard va Bernes Lovinlar kabi kombinatsiyadagi noma'lum raqamlarni topa olsangiz, o'zingiz uchun boylik sari darcha ochgan bo'lardingiz. Ammo boy va baxtli bo'lish uchun o'z ishingizdan lazzatlanishingiz, mamnun bo'lmog'ingiz kerak. Kelgusi bo'limni o'qisangiz, bunga qanday erishish mumkinligini bilib olasiz. 3. Yo'l ko'rsatkich. Mulohaza uchun ma'lumot. Biznes bu juda ham oddiy ish-ku. Bu axir boshqa kishilarning puli xolos. Boshqa kishilarning puli boylikka ega bo'lish vositasidir. O'zgalarning pulidan foydalanishning yozilmagan asosiy qoidasi oliy darajada amal qiladigan axloqiy andazalar, samimiylik, rostgo'ylik, or-nomus, ishonchlilik, rozilik va oltin qoidalarga muvofiqlikdir. Vijdonsiz, yolg'onchi odamlarga kredit berilmaydi. Sizning bankeringiz, sizning do'stingiz. Harakat qilib ko'rishda hech narsa yo'qotmaysiz. Ammo muvaffaqiyat qozonishda juda ko'p narsaga ega bo'lasiz. Albatta, harakat qilib ko'ring. Agar biror kishi bilan kelishuv bitimi tuzmoqchi bo'lsangiz, reja ishlab chiqing. Rejangizda siz o'sha odamga xohlagan narsasini berish evaziga siz nima olmoqchi bo'lganingizni muvofiqlashtiring. Yaxshi kelishuvga borish har ikki tomonga ham foydalidir. Kreditdan ehtiyotsizlik bilan foydalanish zarar keltirishi mumkin. Kreditdan boshqa maqsadlarda foydalanib, uni suiiste'mol qilish umidsizlik, kamsitish, kambag'allik va vijdonsizlik manbaidir. Muvaffaqiyat kombinatsiyasini ochish uchun siz barcha so'zsiz raqamlarni bilishingiz kerak. Birgina raqamning ham tushib qolishi maqsadning amalga oshmasligiga sabab bo'ladi. Siz ham kombinatsiyadagi tushib qolgan raqamni topa olishingiz mumkin. Shu tariqa boylikka boradigan darchani o'zingiz uchun ocha olasiz. Iqtisodiy taraqqiyot davriyligi hamisha yodingizda tursin. Ishlab chiqarishni qachon kengaytirish, kreditni qachon olish, qachon berish vaqtlarini aniq bilish kerak. Haqiqatning ko'ziga dadillik bilan tik qarashga jur'at toping.